Do'stlar. Assalomu alaykum, do'stlar, yaxshimisizlar? Mana biz nihoyat yetib keldik. Eng qizig'i, hozir qayerdamiz, do'stim? O'zbekchani tushunyapti. Bu qayerda? Ha? O'zbekiston restaurant. Jabri akamiz O'zbekiston. Mardona. Kechirasizlar, yaxshi. Assalomu. Alloh ibodat bilan qabul qilsin. Shu bolani qaynonamni kuzatardilar. Erik, Erik. Ne edik, ne edik? Erik Haydar. Ana Alloh qodir qilib ko'rsatdi sizni. Rahmat, mana Bilolxon. Shu bola bilan rasmga tushing, ko'rsiz deb iltimos qildi. Xoshib o'tirib turib ko'rdim sizni. Assalomu alaykum. Videoga Qaynonamlar, uydalar. Shuncha o'zbeklar. Kelinlarim, ha. Yo'q. Va shu bolani ko'rsangiz, rasmga tushing, sizni boshidan kuzatdi. Rahmat, xursand bo'lyapman. Yaxshi ko'raman shu bolani deydilar. 70 ga chiqqanlar. Rahmat. Shu bolani ko'rsangiz, gapirib rasmga tushaylik, esdalik bo'lib qolsin qaynonamlarga. Ko'rdim. Kuzatinglar, do'stlar. Mana Bilol do'stimiz. O'zbeklar, o'zbeklar. Ismingiz nima? Nodirbek.